Shia mazhabidagi buxorolik yigit diniy ekstremizmda ayblanib, ishi sudga oshirildi. Abdulla Iskandar lavhasi. Buxoro shahrida yakka tadbirkorlik bilan shug'ullanadigan shia mazhabidagi 34 yashar Jahongir Qulijonov dinlararo nizo qo'zg'atuvchi diniy adabiyotlarni tarqatishda ayblanib, ishi sudga oshirilgan. Shu kunlarda davom etayotgan Buxoro viloyat jinoyat ishlari bo'yicha sud majlisida Qulijonovga O'zbekiston jinoyat kodeksining 244-moddasi 1-bo'lim bo'yicha ayblov xulosasi o'qib eshittirildi. Qulijonovni himoya qilayotgan advokatga ko'ra, jarayonda ishtirok etayotgan prokuror ayblanuvchiga 7 yil qamoq jazosi berilishini so'ragan. Ayblov xulosasiga ko'ra, Jahongir Qulijonov O'zbekistondagi 114 ta shia mazhabiga oid adabiyotlar ro'yxatiga kirmagan kitobni o'qigan va 2 nafar shia mazhabidagi yaqinlariga tarqatgan. Bundan tashqari, Qulijonovga shia voizi Amin Raminning O'zbekistonda izn berilmagan va'zlarini tinglash aybi ham qo'yilgan. Qulijonov yaqinlarining aytishicha, u shia masjidida mavjud bo'lgan va izn berilgan Karbalo fojiasi haqidagi kitobning rus tilidagi Moskvada olib kelingan tarjimasini o'qiganlikda ayblanmoqda. Buxorodagi shia masjidi imomi Ibrohim Habibovning Ozodlik muxbiriga aytishicha, O'zbekistonda o'qish uchun izn berilgan 114 ta shia mazhabiga doir kitoblarning arab va fors tilida bo'lgani bois masjidning bu tilni bilmaydigan qavmlari rus tilida o'qigan. Ayni kitobning rus tilidagi tarjimasini o'qisa muammo yo'q deb o'ylayman. Zotan Karbalo fojiasi mashhur hikoyadir. Bu hikoyani qaysi tilga tarjima qilsang ham ma'nosi bir xil bo'ladi. Shu ma'noda bu kitobni fors tilida emas, balki rus tilida o'qigan odamni jinoyatchi deyish mumkinmi? Men sud adolat qiladi deb o'ylayman, deydi shia imomi Ibrohim Habibov. Ozodlik muxbiri diniy ekstremizmda ayblanayotgan Jahongir Qulijonovning oila a'zolari bilan suhbatlashdi. Ular shia bo'lgani uchun aksari sunniy musulmon bo'lgan aholi toqatsizligiga nishon bo'layotganini iddao qilishdi. Bu yerda birinchidan bular birontasi noqonuniy chiqib ketgan emas, hammasi viza bilan ketgan, hammasi SMBning ruxsati bilan ketgan. Birinchidan, ikkinchidan endi bizani mazhabda bu ziyorat bu obязательно-da, bilasizmi? Men endi o'zgina aralashib gapiraman. Nima, xuddi Makkaga qanday boriladigan bo'lsa, bizaga ham ziyorat, Karbalo ziyorati endi eronlarga obязательно bo'ldi. Ana ayi bizaniklar buni yillab kutganlar, bilasizmi? Bu yo'l endi ochildi. Karbalo yo'li endi ochildi. Ular faqat ziyoratiga boradi mana shu Ashura oyiga. Ashurani o'tkazadi-yu keladi, tamom. 2 haftaga boriladigan narsa bu. Bu tekshirsa ham, qancha tekshirsam hech nima topolmaydi-da bularga birinchidan. Chunki noqonuniy narsani bular qilmaydi u yerda. Bizani shia bo'llardan bunaqa noqonuniy narsa chiqmaydi ham. Bu Karbalo ziyorati bu nima emas, ana katoliklar masalan Vatikanga boradi. Yo o'zbek eroni hammamiz ana nimaga boramiz? Makkaga boramiz. Bu biron narushenie emas. Qonun bilan zapreshat qilmaydi. Lekin bizaniklar shu Karbaloga borsa agar obязательно nazoratda turadi, obязательно ro'yxatda bo'ladi, obязательно keyin SMB chaqiradi, 2 soat, 3 soat ushlab o'tiradi, yo'l siradi. Ana shunaqa narsalar bo'lyapti-da, bu chistiy bizani mazhabga, bizani eronlarga nisbatan bu diskriminatsiya deb bilaman. Buxorodagi shia masjidi imomi Ibrohim Habib esa din rahbarlari va oddiy aholining shialarga munosabati samimiy va ijobiy ekanligini ta'kidlaydi.